as an asylee from Uzbekistan, I know how discrimination against us feels. It's just heartbreaking. Assalamu alaikum. Mening ismim Anvar Latipov. Men Uzbekistondanman, Samarqand shahridan. Hozirda New York shahrida yashayman. What we did was we went out to cities where they have Uzbek consulates or embassies. Biz bir guruh faollar O'zbekiston vakolatxonalari oldiga bordik va davlat rahbariyatiga murojaat qildik. Prezident Mirziyoyev, gomoseksualizm jinoyat emas, uni jinoyatlar ro'yxatidan chiqarib tashlang deb so'radik. Chunki O'zbekiston vakillari BMT bilan uchrashuvda LGBT odamlardan tashqari boshqa huquqlarni ta'minlashni qabul qilamiz deyishgan. Lekin biz ham hamma qatori odam. We just want to say to Uzbek officials that we are as much humans as they are. That took place last year of a young man again by the Uzbek who met someone online. Qator odamlar geysan deb kaltaklab qiynashdi va bu internetga chiqib ketdi. Bunday voqealar ko'p bo'ladi, ammo uyat va qonunsizlik bois insonlar shikoyat qilishmaydi. Chunki geylik tavqilanadi. O'zingga ham, oilangga ham muammo orttirasan. Sobiq ittifoqda hozir faqat O'zbekiston va Turkmanistonda gey bo'lish jinoyat. Mirziyoyev islohotchi. U O'zbekistonda barchaning huquqini teng himoya qiladi deb ishonaman. Assalomu alaykum, meni ismim Abbos Ali Abbosov. O'zbekistonda har bir LGBT o'zbek fuqarosi qonun ostida himoyalanishi kerak. Sababi bu u insonni o'zini shaxsiy hayoti va O'zbekiston davlati bu insonlarni shaxsiy hayotiga qo'shilishi kerak emas. Axir bu sevgi. You know, I actually hated myself most of my life. Men bir umr o'zimdan nafratlanib yashadim. AQShga kelgach, menda biron bir noqislik yo'qligini tushundim. O'zimni o'z holimcha qabul qildim. Yoshligimda O'zbekistonda ko'p qiynalganman. Hatto o'zimni o'ldirishga ham intilganman. Tushunishni harakat qilishlaringizni xohlayman. Harakat qilganman o'zgartirishga. O'zgartirib bo'lmaydi bu narsa. Shunday bo'lib, Allohni o'zi yaratgan. O'zbekiston bu meni qonim. O'zbekiston bu meni yuragim desam ham to'g'ri bo'ladi. Lekin o'zimni davlatim meni shundayligimcha qabul qilmasa, qanchalik qiyin menga.